Har doim vaqtim yo'q deguvchilar aslida hech narsa qilmaydilar. Lichtenberg. Zamon rivojlanib borgani sari bir martalik mahsulotlarga talab yuqori bo'lib bormoqda. Sababi bir martalik mahsulotlar gigiyenaga jihatdan toza va ishlatishga ham qulay. Shunday daromadli bizneslardan biri bu bir martalik taglik ishlab chiqarish biznesidir. Assalomu alaykum, siz bilan Zafar Times kanali. Bir martalik tagliklar butun dunyo bo'ylab ko'p foydalaniladi. Shu jumladan O'zbekistonda ham. Bir martalik tagliklar eng daromadli biznes turlaridan biri hisoblanadi. Chunki undan foydalanuvchilar soni kundan-kunga ortib bormoqda. Endi esa nima uchun aynan bu yo'nalishdagi biznes bilan shug'ullanish daromad olib kelishiga e'tibor qaratamiz. Talabning kuchliligi. Ushbu mahsulotga doim talab bor va mavsum tanlamaydi. Ularga bo'lgan talab yozda ham, qishda ham bir xil yuqori hisoblanadi. Bir martalik tagliklar ushbu mahsulotlardan biri. Taklif qilinadigan uskuna avtomatlashtirilgan va ko'p harakat talab qilmaydi. Mahsulotni sotishda deyarli muammoga uchramaysiz. Siz ularni katta do'konlarda va dorixonalarda ham sotishingiz mumkin. Siz buyurtma asosida ishlashingiz mumkin. Ya'ni qaysidir firmaning logotipi yoki belgisini qo'yib bera olasiz. Shu usulda doimiy mijozga ega bo'lasiz. Nima deb o'ylaysiz? Birinchi marta bir martalik taglikni kim o'ylab topgan? Albatta ayol kishi. Amerikalik uy bekasi shunchalik farzandining tagligini yuvishda charchaganidan u vannaxona pardasidan taglik tikkan. Shundan beri bu ajoyib ixtiro dunyoning millionlab ayollarining ishlarini yengillashtirib kelmoqda. Endi bu tagliklarni nimadan va qanday qilib tayyorlanishini ko'rib chiqamiz. Bir martalik tagliklarni ishlab chiqarish mana shu ulkan rulonlardan boshlanadi. Bu yog'ochdan tayyorlangan natural material sellulozadir. Shuningdek, ushbu material bir martalik taglikning namlikni o'ziga shimib oluvchi asosiy komponentlaridan biri hisoblanadi. Selluloza rulondan maydalash mashinasiga tushadi, so'ngra u yerda vataga aylanadi. Shuningdek, massa forma hosil qiluvchi barabanga yuboriladi. U vataga kerakli formani beradi va tibbiyot salfetkasiga joylashtirib beradi. Aynan shu joyda vataga absorbent qo'shiladi. Absorbent bu mayda va oq granulalar hisoblanadi. Shundan so'ng gelga aylanadi. 1 gram absorbent 40 gramlar atrofida namlikni shimib olishi mumkin. Salfetka bilan vatani 180 gradusda bir-biriga kleylanadi. Shuni unutmaslik kerakki, kley yuqori sifatga ega bo'lsa, uning hidi chiqmaydi. Shundan so'ng salfetka vatani ichki qismga berkitadi va ikkita qizigan val dazmonlaydi, keyin esa uni ingichka qilib beradigan konveyer bilan ketishda davom etadi. Bu yerda yuqori temperaturada barcha bakteriyalar yo'q bo'lib ketadi. Uskunaning boshqa tomonida taglikning ichki tarafi ishlab chiqariladi. U noto'qima matodan tashkil topgan. Aynan ushbu material bilan chaqaloqning yumshoq terisi tegib turadi. Bu sloyning vazifasi chaqaloqning terisini quruq saqlagan holda namlikni ichkariga kirgizish. Taglikning 3-chi qavati tashqi tarafi hisoblanadi. Taglik nafas olishi uchun juda mayda mikrofloralardan tashkil topgan ingichka plyonkadir. Ushbu qavat namlikni tashqariga chiqarib yubormaslik uchun xizmat qiladi. Uskunaning bu qismida mashina gidrofob materialdan taglikning yon qismlarini ishlab chiqaradi. Ushbu joyga elastik rezinali ip joylashtiriladi. Buning yordamida chaqaloqning oyoqchalari mahsulotning qirralariga yaxshigina va qulay joylashadi. Tayyor to'siq himoya qatlamiga yopishtiriladi. Shuningdek, uning oldingi tarafiga taglik hajmi ko'rsatilgan lenta joylashtiriladi. Taglikning yana bir muhim elementlaridan biri bu mahkam qistirgichlari hisoblanadi. Ularni ushbu lentadan ishlab chiqariladi va kerakli formada qirqiladi. Taglik chaqaloqqa taqilganida qisqichlari kamida 2 cm uzunlikda bo'lishi kerak. Shundan keyin taglikning barcha elementlari yig'ish barabanida to'planiladi. Undan so'ng mahsulot boshqaruv tochkasidan o'tadi. Kompyuterlashgan tizim tagliklarning barcha detallarini to'liqligini ko'rib chiqadi va braklarini ajratib beradi. Agar taglik to'liq tekshiruvdan o'ta olmasa, brak bo'lgan tagliklarni avtomatik tarzda maxsus joyga uloqtiriladi.
Konveyerdan o'tgandan so'ng taglik kesish jarayoniga o'tkaziladi va unga anatomik forma berish uchun ikki tomonidan kesiladi. Undan keyin esa taglik preslovchi konveyerga jo'natiladi. U yerda mahsulot dazmollanadi. Keyin esa preslangan taglik taxlash moduliga o'tadi. U yerda mahsulotni ikkiga ajratib taxlanadi va tarqatish uzeliga yuboriladi. Aynan shu joydan upakovka qilishga jo'natiladi. Bu etapda tagliklar yana bitta tekshiruv jarayonidan o'tkaziladi. Bu yerda mahsulot sifati uchun operator javob beradi. Shundan so'ng uskuna kerakli miqdordagi tagliklarni taxlaydi va paketlarga upakovka qiladi. Keyin esa spike'ga yuboriladi. Zavodda 1 minutda 500 ta bir martalik taglik ishlab chiqariladi. Har bir upakovkada sanasi va ishlab chiqarilgan vaqti bo'lishi shart. Tayyor upakovka metal detektorlaridan o'tkaziladi. Sababi upakovkaga ba'zi bir begona detallar tushib qolmaganligini aniqlash maqsadida. So'ngra xodimlar upakovka sanasi qo'yilganligi va braklar yo'qligini ko'zdan kechirishadi. Har 30 minutda mahsulotni laboratoriyaga olib boriladi va namlikni shimib olish darajasi aniqlanadi. Maxsus tayyorlangan tuzli rastvor har 5 minutda 80 gramdan qilib taglikka quyib turiladi. Undan keyin unga quruq filtr qo'yiladi. Taglik 1 sekunddan boshlab namlikni o'ziga shimib boshlaydi. Shuningdek, taglikda maxsus namlik indikatori ham mavjud. Agar taglik to'lib qolsa, sariq indikator ko'k rangga aylanib qoladi. Ota-onalar o'sha indikatorga qarab taglikni almashtirish kerak ekanligini tushunishadi. Endi esa uskunamizga kelsak. Taglik ishlab chiqarish liniyasi tarkibiga avtomatik bolalar tagliklarini ishlab chiqaruvchi uskuna, yelimlash mashinasi, yarim avtomat qadoqlash uskunasi, yarim avtomat muhrlash mashinasi kiradi va uning texnik xususiyatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Ushbu liniyamizning narxi 380 ming dollar turadi. Taglik ishlab chiqarish uskunasini siz ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib sotib olishingiz mumkin. Endi esa hisob-kitobga kelsak. O'zbekistonda 36 milliondan ortiq aholi bo'lsa, deyarli har bir xonadonda yosh bola yoki chaqaloqlar bor. Aholining yarmi, ya'ni 18 millioni tagliklardan foydalansa, taxminan 3 million 600 mingta xonadonni tagliklardan foydalanadi deb olsak, ular hech bo'lmaganda bir kunda 2 dona taglikdan foydalanishsa, kuniga 7 million 200 mingta bir martalik taglik ishlatishar ekan. Agar endi ishni boshlasangiz, boshlanishiga o'zingizning tuman shahringizni o'ziga sotsangiz, hech bo'lmaganda tuman yoki shahringizda 5 mingta xonadon bor deb olsak, bir kunda 2 dona taglik ishlatilsa, 5 mingta xonadon 2 donadan ishlatilsa, 10 ming dona kuniga ishlatishar ekan. Bu bir oyda 300 ming dona taglik ishlatiladi degani. Bir dona taglikni 1500 so'mdan narxlansa, 300 mingni 1500 ga ko'paytiramiz. Bir oyda 450 million so'm daromad degani. Aziz obunachilar, ushbu hisob-kitoblar taxminiy va eng kam miqdordagi daromadni hisoblashga harakat qildik. Ushbu biznes sizga ma'qul keladi degan umiddamiz. Hurmatli obunachilar, agar sizga roligimiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Siz tomonidan qo'yilgan oddiygina like biz uchun juda muhim va sizga bundan-da daromadliroq, shuningdek, foydali bo'lgan roliklarni tayyorlashimizga turtki bo'ladi. Agar sizga qaysidir biznes qiziq bo'lsa, kommentariyada qoldiring va biz ushbu biznes haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz.